Samarqand shahar hokimligi majlislar zalida shahardagi umumta'lim maktablarida o'quv-tarbiya jarayonlarini to'g'ri tashkil etish, ta'lim sifati va samaradorligini oshirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Viloyat va Samarqand shahar hokimligi mutasaddilari Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi viloyat hududiy bo'limi, viloyat xalq ta'limi boshqarmasi mas'ullari, Samarqand shahar xalq ta'limi bo'limiga qarashli umumta'lim maktablari direktorlari ishtirokida o'tgan yig'ilishda viloyat hokimi o'rinbosari Xurshid Ochilov maktablarda ta'lim sifatini, o'quv-tarbiya jarayonlarini, bitiruvchilarning oliy o'quv yurtlariga kirish ko'rsatkichlarini qoniqarsiz baholadi. Xususan shahardagi 82 ta umumta'lim maktabidan 9 tasida birorta ham oliy toifali o'qituvchi yo'qligi achinarli ekanligini ta'kidladi. Chunki rahbarsiz. Va sizga yetarlicha vaqt berilgan. Yetarlicha vaqtdan siz unumli foydalanmasangiz, bezovta bo'lib chora ko'rmasangiz, buni soni ko'payadimi? Bu 9 ta bo'ladi. Hozir siz aytishingiz mumkin, o'zgarish bo'ldi. Iloyi bo'lish kerak. Bo'lmasa qo'ymaymiz. Qo'ymaymiz. Bilmayman oldin kim qanday ishlab yurgan bo'lsa. Qo'ymaymiz. 2022 ni hozir hammamiz kelishib olganmiz. Mana shuni hozir muhokamani tugatamiz keyingi hafta. Kun tartibini belgilab olamiz maktab direktorlari. Maktabda 3 ta javob beradigan odamlar, direktor, 2 ta zam direktor. Boboxon to'g'ri aytadi. Ayrim maktablarda yana 2 ta qo'shimcha. 5 ta odam. Bitta maktabni koordinatsiya qiladigan berilgan topshiriqlarni tashkillashtiradigan 5 ta mas'ul bor. Yig'ilishda Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi viloyat hududiy bo'limi boshlig'i G'ayrat Boboxolov Samarqand shahridagi umumta'lim maktablarida ta'lim sifatini baholash yuzasidan o'tkazilgan o'rganishlar natijalari haqida ma'lumot berib, ayrim maktablarda bu boradagi ishlar talabga javob bermasligini qayd etdi. Pedagoglar sifat tarkibi bo'yicha yuqorida aytdikki, bu bo'yicha albatta viloyatimizdan salmoqli samarali ishlar amalga oshirildi. Mana oldimizda yana pedagog kadrlar attestatsiya jarayoni turibdi. 23.4% tashkil qilyapti. Samarqand shahri viloyatda 4-chi o'rinda. Albatta viloyat ko'rsatkichidan yuqori, lekin bir tasavvur qiling. 1-chi o'rinda turgan Paxtachi tumani 34.5% o'qituvchisi oliy va birinchi toifali. Toyloq 32.5%, Jonboy 29, boshqa 30%. 5-chi o'rinda sizlar. Mana endi savol berib ko'ringizlar. Qanchalik bu bo'yicha ham Samarqand shahrida shuncha imkoniyat bilan qanaqa natijalarni ko'rsatyapsizlar? Yig'ilishda mavjud muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish, ta'lim tarbiya jarayonlarini sifatli tashkil qilish, o'qituvchilarni navbatdagi attestatsiya jarayonlariga tayyorlash, eng asosiysi respublika reyting jadvalida Samarqand shahri xalq ta'limi bo'limining ko'rsatkichlarini yaxshilash yuzasidan aniq vazifalar belgilandi.